assalomu alaykum Hormatli o'quvchilar mana bugun ikkinchi xususiyat zed indeks xususiyatini o'tamiz Z indeks xususiyati mana bir rasmdan ham ma'lum son o'qida ya'ni mana bu X o'qi Y o'qi boladiganb Z o'qida elementlarning takma tak ustma ust joylashishini tartib bilan joylashishini belgilab beradi demak e'tibor beradigan bo'lsak Z indeks xususiyati mana shuni o'zini ze indek xususiyati mana bu yerda keltirilgan e'tibor bering ikkita rasm qo'yyapti mana ikki yuz ikki va batrflay degan rasmlarni keyin tabiat va ka kapalak degan klasslar beryapti klasslarga qarasak ikkita klassda ham mana ikkalasiga ham eni bilan balandligini beryapti mana bu yerda prosta mana bunisi tabiat mana bunisi ka kapalak degan rasmnig eni bilan bo'yi bo'ldi bil. boshqa hech narsa bo'lgani yo'q p bilan bitta matn e, beryapti zet ind xususiyatlari endi e'tibor beradigan bo'lsak buni qarang natija nima bo'ldi rasmni ustiga kapalak chiqib qoldi tabiat ustiga matn ham shunday chiqib qoldi endi mana bu yerda o'zgarish bo'lmadi o'zgarish mana bu yerda bo'ldi z indekni ishlatishda albatta rasmlarni takma tagi rasm ixtiyoriy shakllarni ustma ust takmata qo'yishda ikkalasiga nechta qo'ymoqchi bo'lsak hammasiga position abсоyut yozamiz undan keyin joylashuvini yozamiz qarang mana tabiatga yozdik yuqoridan o'n piksel chapdan yigirma piksel ya'ni mana bu yerdan o'n piksel mana bu yerdan yigirma piksel tashlab joylashtiring deb bunisiga yozdik kapalakka yuqoridan sakson chapdan yuz ya'ni yuqoridan mana bu sakson mana bu yerdan yuz piks tashlab joylashyapti piga yozgan narsa pini rangi boya qora edi endi sariq bo'ldi piga boshqa hech narsa yozilmadi endi qarang kapalakka Z indeks minus bir tabiatga zet indeks minus ikki qo'ydik bu Z indeks qiymatlari butun son bo'ladi manfiy musbat bo'lishi mumkin qaysini qiymati kichkina bo'lsa o'sha tagda joylashadi ustiga joylashish uchun mana bu top bilan leftni olib kelib mana shu pozitsiyaga joylashish uchun top bilan leftni to'g'ri berasiz Z indeksni minus bir qilib qo'ysangiz u minus dan katta bo'lgani uchun tabiat ustiga chiqib ketadi demak mana shuni o'zi mana biz hozir shuni amalda ko'rishimiz mumkin demak mana bu yerdan o'chirib tashlaymiz hamma narsani va siz bilan mana bu yerdan o'chirib tashlaymiz va joylashtiramiz imag tegini ikkitachmay qolibdi imag tgina ikkita qo'yamiz takma taq qilib qo'yaylik bittasiga man rasmimiz bor bjpga ikkinchisiga bu gi bir nima kechirasiz nimaligini ko'rib olamiz hozir altga qilas beramiz ikkalasiga ham klas birinchisiga alohida yozsak yuqoridagisiga bir keyingisiga ikki degan beramiz va mana bu yerda ikkita fayl bog'langan mana bu yerda endi biz birga yozadigan bo'lsak las uchun nuqta qo'yib yuborishimiz kerak birga yozamiz ikki yuz piksel balandligini yozamiz ikki yuz piksel xuddi shu narsani kopiya qilib pastga qo'yamiz ui klass ikki bo'lsin ikki va mana bunisini ikkalasini ham yuz qilib qo'yamiz natijani mana bu yerda ko'rishimiz mumkin mana bir deganimiz tai b deganimiz mana joylashuv mana shunday joylashdi tegimiz inline teg bo'lgani uchun yonma yon qo'yadi mana buni qilib asl hol keltiraylik hop mayli yuz ellikrib endi buni ustiga joylashtirishimiz kerak e'tibor bering ustiga joylashtirish uchun ikkalasiga ham pozition beramiz Bu in, demek position, absolute koyalım klasıyım. Position absolute boyu diknati zemana. İkalesin yukarı kısmında gelmiş kaldı. Böyle bir şekilde, yani ikalesin jöyünü kilitleyebilir miyim? Sadece ne manada bunu tushirib yuqori qismidan beramiz ellik va chap tomondan beramiz sakson endi e'tibor bering u bir xil qochadi ikkalasi ham mana biza tabiatni uncha qochirmasligimiz kerak tabiatdagi bizda bir degan klass bu klassimizni mana bu yerda yigirma qilamiz chapdan qirq qilamiz manakapalak ustiga chiqdi endi e'tibor bering shusiz ham zet indeksni ishlatmasakam ustiga chiqdiku bu positionn ishlatganimiz uchun chiqdi endi ikkalasiga Z indeksni ishlatamiz Z indeks bir deyman man buni bir mana buni nol qilib qo'yaman ya'ni m ikki deganimiz bizada de kapalak joylashgan klass e'tibor bering ikki qildim kapalak pastga tushib ketdi tagga tushib ketdi chunki kapalakka qo'yilgan raqam nol qo'yamiz nol mana birdan kichkina qachonki mana bu katta bo'lsa kapalak ustiga chiqadi mana hozirgi holatda bundan oldingi holatda mana bu katta edi endi bu manfiy qiymat ham berishi mumkin masalan minus besh berishi mumkin mana buni minus to'rt yoki minus uch bersangiz ham bunan farqi boq katta bo'lsa bo'ldi ham bo'lsa mana qarang ustiga chiqib turibi teskari holatda mana buni hozir minus berib qoladigan bo'lsak bu bundan katta bo'ladi bir mana bu tabiat taeta demak ustiga chiqib ketadi mana ko'ryapsizmi вот такa tushib ketdi bu oddiy narsa rasmlarni ixtiyoriy divni boshqa shakllarni ustma ust joylashtirish uchun endi mana bu narsani men nima qilishim mumkin kapa masalan qo'yishim mumkin bir yuz ellik chapdan bir yuz ellik tepadan desam mannday holatda b qo'yalik bunday holatda kapalak mana bu yerga ham tushib ketadi u ichiga joylashmaydi tashqariga ozroq chiqishi ham mumkin demak mana shunday holatda zet index xususiyati ishlatiladi e'tiborlariniz zt indexni yanaham internetdan yoki saytlardan o'qib olish kerak bo'ladi rahmat